AQSh prezidentligiga ikki nomzod Joe Biden va sobiq prezident Donald Trump o'rtasida ilk teledebat bo'lib o'tdi. Oxirgi 10 yillikda AQSh siyosatidagi asosiy ikki figura Atlantadagi CNN studiyasida uchrashdi. Televizion duel AQSh iqtisodiyotidagi vaziyatni muhokama qilish bilan boshlandi. Trump va Biden inflyatsiya, ish o'rinlari va soliq siyosati bo'yicha fikr almashdi. Oq uy rahbari o'z prezidentligining iqtisodiy muvaffaqiyati deb hisoblagan omillarni sanab o'tdi hamda hali qilinishi kerak bo'lgan ishlar ko'pligini qo'shimcha qildi. Inflyatsiya Qo'shma Shtatlarni o'ldirmoqda, dedi bunga javoban Trump. Shu bilan birga CNN xabariga ko'ra, may oyidagi iste'mol narxlari 2023-yilning shu davriga nisbatan 3.3% ga oshdi. Inflyatsiya 9.1% ga yetdi. Immigratsiya va abortni taqiqlash bo'yicha fikr almashgandan so'ng raqiblar moderator tashabbusi bilan tashqi siyosat kun tartibiga o'tishdi. Avvalgi Ukrainadagi urush muhokama qilindi. Dana Bash debat ishtirokchilaridan Rossiya prezidenti Vladimir Putin tomonidan ilgari surilgan o't ochishni to'xtatish shartlarini maqbul deb hisoblaysizmi deb so'radi. Boshlovchi o'z savolini 2 marta takrorlashga majbur bo'ldi, chunki siyosatchilarning birinchi javobi uni unchalik qoniqtirmadi. Trump Bidenni Ukrainadagi urushda ayblab, agar bizda yetakchi bo'lganida keng ko'lamli hujum hech qachon sodir bo'lmasdi dedi. Bu hech qachon boshlanmasligi kerak bo'lgan urush deb ta'kidladi sobiq prezident va Biden davrida Kiyevga 200 milliard dollar yoki undan ko'proq mablag' ajratilganini da'vo qildi. Bu juda ko'p pul deb qo'shimcha qildi u. Putinning talablarini maqbul deb hisoblaysizmi degan savolga Trump yo'q, ularni qabul qilib bo'lmaydi deb javob berdi. Prezident Biden o'z navbatida Rossiya rahbarini harbiy jinoyatchi deb atadi. Unga butun Ukraina kerak dedi u. Oq uy rahbari Putin bu bilan to'xtab qolmasdi degan fikrni bildirdi. Sizningcha Polsha bilan nima bo'lardi dedi u urush NATO mamlakatlariga tarqalishi mumkinligidan xavotirda ekanini ta'kidlab. Keyinchalik siyosatchilar G'azo sektoridagi vaziyatga o'tishdi. Baydenning ta'kidlashicha Isroillik garovga olinganlarni falastinlik mahbuslarga almashtirish va uzoq muddatli qo'shimcha shartlar bilan o't ochishni to'xtatish rejasi muhokama qilinmoqda. Urush davom etishini faqat Hamas istaydi, dedi Amerika prezidenti. AQSh sobiq prezidenti Donald Trump Bashning G'azo sektoridagi Isroil va Hamas o'rtasidagi urushni to'xtatish uchun mustaqil Falastin davlatini yaratishni qo'llaysizmi degan savoliga to'g'ridan-to'g'ri javob bermadi. Biz o'ylab ko'rishimiz kerak, deb javob berdi Trump va keyin Yevropa davlatlari bilan savdo bitimlarini muhokama qilishga o'tdi. 81 yoshli demokrat va 78 yoshli respublikachi o'rtasidagi televizion duel ikki reklama tanaffusi bilan birga 90 daqiqa davom etdi. Bu prezidentlik debatlarining standart davomiyligi. Shu bilan birga o'tgan saylov sikllarida reklama tanaffuslari bo'lmagan. Chunki shoularni media kompaniyalar emas, balki prezident munozaralari komissiyasi tashkil qilgan. Ochib beruvchi bayonotlar nazarda tutilmagan edi. Yakuniy murojaatlarni ko'rib chiqish tartibi qur'a bilan belgilandi. Biden birinchi bo'lib tomoshabinlarga murojaat qildi. Trump efirni tugatdi. Birinchi munozara rekord darajada erta vaqt ichida bo'lib o'tdi. Ularda qatnashgan siyosatchilar o'z partiyalaridan AQSh prezidentligiga hali rasman nomzod ham bo'lmagan. Respublikachilar o'z nomzodini iyul oyida Wisconsinda o'tkaziladigan qurultoyda, demokratlar esa avgustda Illinoisda aniqlashtiradi. Boshlovchilar sifatida ko'p yillik tajribaga ega taniqli jurnalistlar Jake Tapper va Dana Bash qatnashdi. Kanal efir boshlanishidan oldin vaqt talablari va madaniyatli muhokamani ta'minlash uchun o'z ixtiyoridagi barcha vositalardan foydalanishga va'da berdi. CNN katta muxbiri Daniel Dale munozara paytida raqiblar gaplarini jonli efirda fact-checkingdan o'tkazdi. John Kennedy va Richard Nixon prezidentlik uchun kurashganidan beri birinchi marta studiyada tomoshabinlar bo'lmadi. Televizion kameralar obyektivlari ostida siyosatchilarga faqat qalam, bo'sh bloknot va bir shisha suvga ega bo'lish ruxsat berildi. Munozaralar vaqtida oldindan tuzilgan eslatmalarni ko'rib chiqish yoki shtab maslahatchilaridan foydalanish taqiqlandi. Raqiblar bir-biriga xalaqit bermasligi uchun ikkinchisi gapirayotganda birining mikrofoni o'chirildi. Trump bugun ham shomilligiga bordi va Baydenni mot qilishga urindi. U Bayden mamlakatga kirayotgan millionlab noqonuniy migrantlarga tibbiy sug'urta va ijtimoiy himoya pullarini tarqatayotganini aytdi.
ammo aslida AQShga noqonuniy kirayotganlar bunday imkoniyatlardan foydalana olmaydi. Qaytanga ishlab soliq to'laydi va o'zi foydalana olmaydigan bu loyihalarni moliyalashtiradi. Biden va Trump 2020-yilda teledebatlar formatida uchrashgan. O'shanda chiqishlar shiddatli bo'lgan, raqiblar bir-biriga ko'p xalaqit bergan. Bu yil AQSh tarixida birinchi marta Oq uyning amaldagi rahbari o'zidan oldingi prezident bilan debatga kirishdi. Ikkinchi teleduel 10-sentyabr kuni ABC telekanali efirida bo'lib o'tadi.